Bizda yangi trend, xayolimizda bitta so'z o'ylaymiz и bir-birimiznikini topib qo'ymasligimiz kerak. Agar topib qo'ysak, yutqazamiz. Yutqazamiz. Yutqizamiz. Gullardan. Lola. Yutqaz. Lolani uylaring. Shayton. Man bilan bir xil o'ylaydi. Мультик. Маша и Медведь. Ah, Tom и Jerryni o'yladim. Moshin turi bo'la qolsin. Monza. Yutqizdik. Monzani o'yladim. Biror любой son. 7. 7 o'ylaymiz ham. Xo'p, meva turi bo'la qolsin, mayli. Клубника. Yo'q. Olma. Nice. Qo'shiq bo'la qolsin. Raufay. Ravvay, o'zi yoqtirmayman lekin. Sen серьезно? Yo'q, siz Минут 5-10 пятого. Yo'q. Endi men beraman sizga. Fasl. Yoz bo'la qolsin. Bir san uylagan narsani aytib qo'yibman, bilmasam hozir san tug'ilgan kuning yozdaligini o'ylab yoz devordim man. Manam tug'ilgan kunim. Mayli, asal, yutqizsam san yutqiz, manda zarar yo'q. Bor, choy qo'y endi, maza qilib choy ichaman.